Sotish kerak, egasini topish kerak. Telefon qilsin, bir kelishib oling aka. Mashinani minsin. 9000 dollar atrofida chiqib qursin, kelishasiz, ha? 2007 Hyundai Porter ekanlar, refrigeratori bor edi. Metan yo'q-a bunda? 2009 Hyundai Porter. Bu kosmetika bo'lganmi, zavodchi qo'ymi bu? 2015 yilda ishlab chiqarilgani ham bor. Xolodennik. Variant barter kelishaveradi. Xolasa bank. Xolasa mashinasi bo'lsa ham kelishaverasiz. Toshkent Motors'da juda katta yangilik. Bundan tashqari Toshkent Motors'da mikroavtobuslardan Jaksonda 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jak Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jak M-Tor 11 o'rindiqli va Jak M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud, ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, gurzovoy texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. Bongo so'raganlar bo'lsa, haligi sotilib ketdi-da, 18-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa buning aka? 10-ga 11, azobunachilar. Pak. Salarga minaman deganlar bo'lsa, 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Hyundai Porter, video registratorlari bor, kosmetika qilib qo'yilgan. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Farg'ona mashina bozoridamiz. Bongo so'ragan akalarimiz bo'lsa, Kia Bongo, Hyundai Porter, metalli, propalli, saralkari, lifti boridan ham ko'rsatib o'tamiz. Tentli, skirami, kapalaklimi, 1 tonna 200 mi, hammasidan bor. Like bosib, kanalga obuna bo'lsalaring, eng arzonlarini albatta Afsona TV YouTube kanalimizda ko'rib borasizlar. Faqat obuna bo'lsalaring, birinchilardan ko'rib borasizlar. Telefon qilsalaring, sotilib ketdi deyishmaydi agar. O'shaning uchun like bosamiz, obuna bo'lamiz. Sog' bo'linglar. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, mioma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Xo'p, azobunachilar, Farg'ona mashina bozorida birinchi Hyundai Porterimizni yonga qilishni boshladik. Albatta, ko'rib like bosib, kanalga obuna bo'lib ketamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter, video registratorlari bor, kosmetika qilib qo'yilgan, yangi balonlar qo'yilgan, metani bor, i borti uzunidan ko'rasizmi, 3-15ligidan, orqasida spalnisi bor, yo'qligidan. Elektriski, orqalarda joy yo'q, video registrator dedim, salon kamerasi ham bor, magnitofon, konditsioner, hamma yog'i bor. Yurgan qancha aka? 512 ming yurgan mana uchkasigacha bor. Pulti ham bor kamiga. Pultigacha bor. Mana. Ko'ringlarchi. Metan. Motor nima? Qanaqa? 33, ha? 33 talik motorda. Resor kiyaniki, ha? Mana, bortlisidan so'ragan kelamiz bo'lsa, bortlisidan, lekin tentga ham ruxsati bor. Tent taqib ham yursangiz bo'ladi, akalar. Juda ham ko'pchilik insonlar so'rayapti. Tavsiya qilib qo'yaveramiz akalar. Kelib ko'rib, egasi bilan gaplashib, kelishib xarid qilsangiz bo'ladi. Yana qanday? Ustab kelasiz, ustingiz bilan bemalol bir tinchib qo'yaverasiz. Ko'rinishlar. Qancha qilib beramiz aka buni? 14 ming. Kami bor. Yili 13. 14.5 ming kami bor. 14 ming qilib beramiz. Ha, 14 ming bo'lishi. Chipcha? Yo'q, bo'lish. Bo'lish, ha? Qancha so'rashdi o'z bozor? 13 ming. 13 ming so'rashdi. 13 100 narx so'rashibdi. Kelishasiz ekanda, xullas, ha? Kelishtirib beraman. Tushib beraman-da. Bitta narxi nima qilamiz? Juplab olaman, aka, sal. Tushib beraman. Tushib beraman-da. Gap yo'q, aka. Telefon nomeringiz, aka? 90. 90lik. 272. 272. 12.61. Bu kosmetika bo'lganmi, yaltillatib mashin? Radnoymi bu? Endi bortda baribir bo'ladi-ku, to'g'rimi? Metani bor, 33 talik motor. Lislari, o'zini koreyski lislarda turibdi. Tenti yo'q lekin aka. Mana shu holat, ha? Bo'ldi. 10-ga 11 azobunachilar. Pak. Salarga minaman deganlar bo'lsa, tayyor tenti bilan turibdi. 3285ligidan orqasida joy bor. 13. 13 ga kecha qo'yildi, yangi. Ha. Yangi, ha? Abi yuzib bo'laveradi, iloji yo'q. Iloji yo'q uni. Gaz qilsa qimmat ketib ketadi. Bu salarga minaman degan odam bo'lsa, shunaqa yozadi.
Кондиционерлар бор, орқасида жой. Ана. Бу регуловкаси. Ҳамма ёғи бор. Абаку йиғиладими? Ҳа, ўтир. Калтотсангиз, а? 171 минг юрганми шунда? Юрган. Юрган ўшами? Ҳа. Нечта расход қилади ака бу сарфгида? Nexia гумбарлиги 8 та шаҳар ичи. Далдига 8 та. Shahar ichi 10 ta. Gap yo'q. Qancha oladingiz aka bu? Yuk qancha oladi? 1 tonnalik. Hozir yak, lekin achi. Ko'shashini Saralka tanladim aka bu? Saralka tanladim. Besh yil baqa kelinchi. Tanladim saralka? Yo, saralka tanlamaydigan. 126. Nech pul? 13 mingdan o'tib beraman. 13 ming dollardan tushib berasiz. Nech pulni ko'rdi aka bu? Turibdi hali bu. Hali narx bo'lgan yo'q. Turibsiz. Qancha qilib beryapmiz endi? Bo'lida qoraq deb ham topshirib. 12 tepasida. Telefon nomer. 93-lik. 647. 647. 9119. 9119 raqamiga chiqib turadi. Dokument talablarmi, muammo yo'q. Siraz notariuslar formulaydi. Qayerdiki? Jumyo, odam. Bo'ldi, barter-marter variant. Kelishaveramiz. Varianti yo'q. Marter bank berib olasiz, a? Kelishaveramiz. Xo'p. 20 spanlikni butkasi qo'yilgan. Ha, uzunidan qo'yilgan, ha? Так, 2018-mi bu yil? 18-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa buning aka? Mashta dicha joyda bor, lekin tegiz bo'lganda bo'lgan. Ha, ko'rinyapti o'zi. Ha, bilinib. Salarka bu ham. Lekin mana busi akalar, furgon uzunidan, ya'ni orqasida spanlisi yo'qligidan qo'yilgan ekan, lekin bunda bor akalar. Avtomat Bakoylari qiziydi. Bakoylari qiziydi, video registratori bor, ruli qiziydi ekan. Signasi qiziydi. 94 ming yurgan. Mashina yurgan 94 ming. Ko'ringlarchi, balonlar yaxshi, ha? Balonlar zo'r, balonlar yaxshi. Qanday aka qilasiz? Tuzimisiz aka? Ey. Jalizli pardalar. Jalizli pardalar bor ekan aka. Bu nima bu gradisda ham ko'rsatib turaman aka. Toshkentda faqat ovqat tashiydi bu mashina. Yo'q-e? Tuzimisiz aka? Ovqat tashiydi. Qanday aka? Assalomu alaykum. Tuzimisiz? Tak. Butunmi? Butun. Zapaskalar bor ekan, ha? Ha, turibdi. Zapaskalari bor. O'zingiz olib qo'yasiz aka. Nech pul qilib beryapmiz endi aka buni? Endi buni 17 mingdan ozgina o'tib beramiz. Yil 18, ha? Yil 18, 17 dan tushib berasiz. Bitta metanga tushib berasiz ekanda aka. Yana kelishasizmi? Kelishadigan joylar bormi aka? Telefon nomeri aka. 93-lik 647 9119 raqamiga chaqirasizlar aka, mana. Salarga so'raganlarga. Lekin hozir metan ham problema bo'lmay qoldi aka. Metan qo'yib olsa ham, ha? Tak, bongo. Bongo so'raganlar bo'lsa, haligi sotilib ketdi-da, sumka ekanim. Ha? Labz-labz, ha? Yi, farqi nima menga aka? Surugi yo'q aka. Bongo dubl kabina akalar, so'raganlar bo'lsa, sidinasi pakoy qiziydi. Tepalarda joylari bor. Kuja sidina mana polni, polilari hamma yo'g'i joyda. Motor qanaqa aka bunda? Starex motor qo'yilgan. Ishga minaman deganlar bo'lsa, mana oilaviy ishlab haydasangiz ham bo'ladi. Bog'ingiz bo'lsa ham haydavorasiz. Biror narsa ekkan bo'lsangiz ham ishchilarni olib ham ketsangiz bo'ladi. Uzunligi 220likdan akalar. Mana. Metani bor. Starex motor qo'yilgan. Propan qo'yib yursangiz ham bo'ladi. Propani ham bor, olib qo'ygan. Ha, propani ham bor. Xohlasa propanni ham qo'shib beramiz. Kelsa bo'ldi, ha? Kelsa bo'ldi ekan mana. Ularni almashtirmay qo'yasizlar. Yaxshi, resurslar qo'shtirilgan. Ikkita nechtalik metan aka? Bitta 100, ikkita 80 talik. Qancha yuradi aka ikkita 80 talikda? 250 deydi shahar ichida. 250 ga? 250 yuradi. 308 ming yurgan mashina. Bu sudachimi bu aka? Ha, sudachi. Sudachilari bor. Rol regulovkasi bor.
Koja. Turalishi, center zamu hammas. Turu ham yopadi, ha? Prostoybasi navorotidan. Bo'ldi. Baka o'ylar qizi yedi, yopiladi. Baka yopiladi, o'zi ko'rinib turibdi mana. Nesak, yopiladi avtomatik. Shaqqatib, qulplaganda pulti bo'lsa yana ham yaxshi, ha? Mana. Qizib ketmaydi. Qancha qilib beryapsiz endi aka buni? 11.5. 11.5 kami bor. Yili 11, 11.5 kami bor. Bozor nechi pul qildi? Yo'q, endi chiqdi. Birinchi bozor, lekin Starex motor qo'yilgan, metani bor. Xohlovchilar bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Telefon nomer? 90lik 633 9306. Motor, korobka, xodovoy, zadimoz joyda. Joyda hamma. Variant, barter? Kelishaveradi. Xolasa bank. Xolasa mashinasi bo'lsa ham kelishaverasiz. Albatta qilaveramiz. Bo'ldi. Uni yili nechi qiladi endi? 2015-yilda ishlab chiqarilgani ham bor. Qiladi endi. Assalomu alaykum. Tuzimisiz? Hozirga tuzimisiz? Bank ishlaydimi bu? Qiladi endi. Ishlaydi qiladi endi akalar. Ko'ringlar. Metani bor. Uzunidan aka. Holati. Orqasida joyi bor edi. Metan bor. Kamiga. Xolodilniki bor. Mana. Ko'rinishlar. Hop. Sotib olaman degan akalarimiz bo'lsa, chiqib o'rasizlar, kesilmagan. Tayyor, hamma yo'q, ishlaydigan komplekt. Ya'ni Hyundai Porter akalar. Mana balonlar. Refrigeratorlar bor. Yurgan qancha buni, Hayla aka? Motor yaxshi qo'yilgan. Ha, motor Starex qo'yilgan. Starex qo'yilgan. 15 mingmi? Yili 15, propani ham bor ekan. Tagda? Yo'q, bor, qo'shib beramiz. Propani bor. Nuqul yechib qo'ysa ekanda hammasi. 2 100 tali metani bor ekan. Propani ham bor. O'zini eski yurganini ham aytib o'tamiz. 377 ming yurgan, ha? Qancha qilib beramiz aka buni? Yili 15. 14 tepasi beramiz. 14 ming. 14 tepasi. 15 ming aytilyapti, ha? 15 ming aytilyapti, 14 tepasiga kelishamiz. Telefon nomer. Ha, balantidan uzun. Ha, baland ekan. Ham uzun. 315 mi bu? 320. 320 mi? Ichida odam beradi. Teng bo'lib, orqasida spalnisi yo'q bunda. Ha. Ha, bunda. Tikka turib bemalol yurilar ekanda. 70 mi bu, 80 mi? Balandligim 80. 80, ha? Men bemalol yurilar ekan. Sakrab-sakrab, ha? Ha, bemalol. 90lik 633 9306 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Demak, propanni ham qo'shib beradigan bo'lyapmiz ichiga aka. Bortni qilib bering desak bera olamizmi? Beraveraman. Dokumentimiz bo'lmaydi, ha? Bo'ldi. 2009 Hyundai Porter. Bu kosmetika bo'lganmi, zavodchi qo'ymi bu? Kosmetika bo'lgan, ha? Mana buni qaranglar. Furgon aka bu. Furgon uzunidan ekan. Temir metallari bor. Mana ko'rinishlari, koja. Kondisioner 480 turmi yurgan, ruli rigilovkasi bor, elektropaket dislami hamma yo'g'i bor akalar. 2 ta 100 talik, ha? 80, bitta 80, bitta 100. Propani ham bor yana. Propani ham bor ekan. Uni ham qo'shib beraman, deya. Propanini qo'shib berar ekan akalar. Uzunligi shu 85 bo'lishi kerak. 285. Qani? Ko'rinishlar. Uzunidan ekan haqiqatdan. Aka bu uzunidan ekan, ha? Bu ham baland ekan, ha? Nano bilan bir xil shakllar. 275. Shunaqa nechi pul bu? 12 ming kami bor. Starex mi bu motor? Starex motor. Starex motor. 12 ming kami bor. Nechi pulni ko'rdi? Hozir 10900 qilishdi. 10900 dollar narx qilishdi. Sotmadingiz. Narx pulga. Ustiga yuradi. 11 tepasida ekan-da, aka. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 298. 398. 7100. 7100 raqamiga telefon qilishaveradi. Qayerdagi mashina aka? Tashlag'diki. Tashlag'diki. Dokumentida, motorida, korobka, xodovoy zadimiz joyida aka.
Bo'ldi aka, bozoringiz boshlan. 2007 Hyundai Portier akalar, refrijeratori bor edi. Metan yo'qmi bunda? Dizelda akalar. Motorchi? Motor 123 motor. Chexollari qilib qo'yilgan. Konditsionerlari bor. Tayyor mashina, video registratorgacha turibdi akalar. Olib qo'yilmagan rul regulovkalari bor. Puli tashab qo'yilgan. Balonlari yangi qo'yilgan. Kamchiligi yo'q mashinani. Salarga holatida faqat metan qo'yib yursangiz bo'ldi, uzunidan. Mana ko'rinishlari. Mana, nima, balon bu yel toshlarim bunda. Mana buni qarayman, mana. Bol. Og'ilovchilar bo'lsa, chiqib o'rasizlar akalar mana. Kamchiligi yo'q mashinani, a? Mana. Narxi ham arzon akalar. Kelishtirib beriladi. To'g'rimi? Arzonroq qilib beramiz, a? Hamma yo'g'i joyida, faqat metan qo'yib olasiz bo'ldi. Mashinaga kamchilik yo'q. Riflarini orqalari bor. Xolos, qo'shib beramiz. Yo'qmi orqasi? Ha, kelsa bo'ladi, bort qo'yib bersak bo'ladi. Bortli qilib beralamizmi? Qilib beralamiz. Bo'ldi, bortli qilib beralamiz ekan. Qancha qilib beramiz? Mashinada o'tilyapti. 10.5 ming kami bor. 10.5 kami bor. Necha pulga berib yuboramiz buni? 9.5 naqd bo'lsa sotasa. 9.5 ming naqd bo'lsa sotadi ekan. Telefon nomer. 97lik 590 590 10 11. Mana ham Hyundai? Ha, bu Porter bir. Nechi? Keli. 2007. Bu 2007 1 ekan akalar. Mana. Sariq qarab turing. Ko'ringlar akalar. Hyundai Porterlarimiz. Metani bor. Mana. Balonlar yangi ekan, ha? Kecha? Kecha qo'yilgan ekan akalar. Mana ko'rinishlar. Sotiladi срочно bu ham akalar. Arzon qilib berasan buni? Ha, buni arzon qilib beramiz. Pulmi bu? Ha, ochiq. Elektriski bu ham akalar. 218 ming. Yurgan, ha? Yurgan 218 ming. Yurgan. Ha, 208 ming yurgan. Kim ishlanadi endi bunga? Hozir 208 ming yurdi desangiz. 2007 ga. Siz o'zingiz ishlanasizmi? Siz ham bilmaysiz, ha? Motor korobka boshqa qo'yilgan. Ha, yangi qo'yilgan, ha? Starex motor qo'yilgan. Qancha so'rayapsiz? 10 ming so'rayapsiz, kam. Hozir arzon yetdingiz-ku? Qashida o'zi Starex. 10 ming arzon emas. Sal yo'lida qilib gapiring, olidan qoldim ham, bir olsin bir. Buni ham izlaydigan o'ziga yarasha klienti bor-da bu birlarni ham, Hyundai Portier birlarni ham. Bilasiz-ku? Qancha atrofda chiqsin olidan qoldim? Ha. Xabar 9 yonida chiqishaversin. 9000 dollar atrofida chiqaversin, kelishasiz, ha? Telefon nomer. 99lik. 99lik. 999. 999. 0169. 0169 raqamiga chiqishura. Qayerdiki bu? Vadildiki. Hech qanaqa kamchilik yo'q, ha? Yo'q. Bo'ldi. 2015 Bongo so'raganlarimizga 1 ton 200 mi bu? Ha, 1 ton 200 bort uzunidan. 1 ton 200 bort uzunidan ekan akalar, mana. Agda resori bor. Zavod chiqdi, qo'shimcha ko'proq yuk oladi, bemalol bosib ishlab chiqaverasiz. Metani bor. Propancha aka, propan ham bormi? Yo'q, propan yo'q. 15 ekan o'zi. Konditsionerlar bor, rullari sizlarga qiziydi akalar. Mana. Rul regulyovkasi bor. Tak, 100 talikdan ikkitami aka? Aha. Ikkita 100 talik. Motor 33 mi? 33 ravalar. Tenti bormi? Tenti? Tenti bormi aka? Yo'q, tenti yo'q. 340 ekan uzunligi. Ha, 340. Uzunidan ekan. Tentga ruxsat yo'qmi? Tentga ruxsati bor. Bormi? Ha, tentli bortli. Ha, tentli bortli. 15 1 tonna 200 bort 340 ligida. Xaridorlar bo'lsa, olaman deganlar bo'lsa qo'ng'iroq qilasizlar. Qancha qilib beramiz aka buni? 18.5 ming deb 18 ga bo'lsa berib yuboramiz. 18.5 so'rayapsiz. 18 bo'lsa berib yuboramiz. Berib yuboramiz. Yana kelishda qancha joyi bor? Yo'q. Ye, nima demaydi endi aka? Telefon qilsin, bir kelishib oling aka. Mashinani minitsin. 18 puli bor. Puli bilan kelaversin.
Bo'ldi, telefon nomeringiz? 99 99lik 846 26 64 64 xohlovchilar ekan da, aka? Jalda qilmas ekan sizga. Bo'lardi, lekin mashina tiniq ekan aka. Kosmetika bo'lganmi yoki kraska bo'lganmi? Kosmetika bo'lgan. Kosmetika bo'lgan, ha? Bo'ldi, xo'p. O'zingiz mingan mashina. Qayerdiki bu aka? Tashlardik. Tashlardik. 11600 ga sotilibdi aka, Kia Bongo yili nechi bu? 2011. 38 motor. 38 motor. Siz 2000 mi? Mashinangiz qolmadimi endi? Mana bormi? Yo'q, yo'q. Hozirgi yurishamizni aka sog'im. Qayga ketdi aka endi xudo xolasi? Quvaga. Quvaga. Ha, bu shekka ketdi-ku, ha? Buni yili nechi? 2008. Qalay bugun ko'rinmadi dedim, baqa o'tib olgansan-da. Tak. Hyundai Porter metani boridan, liftlari bor. Sherigi sotilib ketdi akalar. 681 ming yurgan, suvdashlar bor, orqasida joyi, koja, pollik, chixol. Xullas konditsioneri, sidinalari, bakovlari qiziydi. Tumanli kunlarda juda kerak bo'ladi qon. Rullar iglovka bo'ladi. Balonlari yaxshi, orqalari. Metani bor. Motorchi aka bunda? Bunda Starex katta gigantidan qo'yilgan. Starexni gigantidan qo'yilganmi? Shunaqasi ham bo'ladi. Yo'q-ku? Dons bo'ladi. Dons bo'laveradi. Mana buni qaranglar. Ha, bu lift ishlaydimi? Ishlaydi. Ishlaydi, ha? Lift ishlaydi akalar. Og'riq yuk bo'lsa ham haydoramiz, shu yerdan chiqaraveramiz. Ko'ringlarchi, metani bor ekan. Motor Starex'mi? Starex. Katakondan, ha? Ha, kattasi. Starex Katakon ya. Aybi nima bular aka? Aybi sotish kerak. Sotish kerak. Sotish kerak, egasini topish kerak. Nechi pul? Nech pul? 12.5. 12.5? Kami bor, ha? Nech pulni ko'rdi? 11 11000 dollarni ko'ribdi akalar. Buni ham bitta ko'ringlarchi. Mablag'i qiziq bo'lsa, o'tgan safar ham chiqardim. Sotilgan yo'q ekan. Arzonroq qilib beraman, deyapti. Telefon nomeri aka? 97 lik. 597. 5974 raqam chiqishiroq. Qayerdiki mashina? Marg'ulondiki. Nima qilib berasiz aka? Variant barter bank nima qilib berasiz? Barter qila olamiz. Mashinani barter bo'ladi. Bank ham bo'ladi. Telefon qilsa bo'ldi, ha? Bo'ldi.